Хуршит чагарай хуршитте. Хуршит. Хуршит. Хуршит берди. Хуршит. Ал хуршит. Ар барга хуршит чагарай. Я хуршит жан машина болжале. Хуршит жан. Хуршит жан. Хуршитке сил ташламаң ба? Я. Сайтке. Хуршит чагарай. Хуршит жан. Qaraylar, qolvonlar ishlanglar. Hozir kimni sotib kelolmay qolsa, keyin xafa bo'lmanglar, qolmay qolsin. Qursin kerak. Ey, suhbatlar yo'q, qolvonlar umuman qaytdi. Olishdi. Alabi, kel. Sarvar aka kelgan bo'lsin. Beri. Alabi. O'ng qo'limda Qashqadaryo viloyatidan Sarvar Polvon. Yoshlar o'rtasida jahon chempionati sovrindori Sarvar Polvon bugun shu hozirgi jahon chempionlarining hammasi ustozi. Chap qo'limda Qashqadaryo viloyatidan Sarvar Polvon. Mana hozir o'g'illar bilan chiroyli o'ynashib, o'z muxlislariga kelgan Polvon. Ikkala Polvonni sotdi. Bir soqot. Jasur akamiz shoqqa qo'xmon akamiz nomidan bir soat. Bu xonadan 500. Xonada? Qaro qo'yibdi. Qo'xmon topdi. 500 ming so'm. Bir million. 100 dollar. Bitta qarsa 100 million. Bitta qarsa 100 million. Birden Fransız. Nurdi'si çağırdı. Mana. Asror Polvon. Javohir Polvon. Rahmon. Rahmon. Berdan keyin Rahmon. Berdan. Gap bor siz. Shunga chaqirib keldim. Berdan. Tanla. Tanla. Yar koy boyuyla kat katının ortasında. Yar koy beni böyle koy. Zar koy mu? Kris kır. O kesin. Sosyal telef. Tamam gel. Astro. Tamamına gel. Stop var. Allah'ım. Ozan turma. Oturma gele. Sardar oturma gele. Hem de
Kalk, kurkandır ya.
Dostan balon. Hani kat hava atıp koyayım. Hava atıp koyayım. Zor var. Demek ki